السلام عليكم عزيز قربابا. سيز رسيان صغل بيت سيز كمازا قرقز يزبر انت منجا عندهم بير بترادة ما ليس مشي كمام يوك شنشن آت كني ياردا مسكريك خب ما قربابا جا مز بيز كنا ايت الدرمة سيز يسالة سيز كرشتك كوش ادل جانم كي Торта, зимний балон. Он бешталик, да? Растанайца, буна маликина блимима. Лейки адамки, раса керели нерса. А джанымда, енгелді сізгенімі керек? Деп сүргенді, фақат мәңгі тенчілі керек, деділі. Асылыдың ақағы мәз қарпы бачан. А джанымгі тенчілікті адош қары, лабуден туфли. Лысый тон этич, Дочи Габана, Армани, Фенди, Шанель, Шампуль Гуччи, Военный Аллен Малькерик. Булан хич кайсберин адам барбер обермейдэлэ. Лики оймам барбер этурэлэ. Адам барбер обермейдэлэ. Азиз Корпа Бочан. Ачан хич бомсы битты атрасова калин. Ramda film ko'raylik. Shoshmay tur, tugasin. Keyin ko'rasan. Ey, menga qara. Bugun yangi yil kirib kelyapti. Xo'sh, nima qildi? Bozor o'char qilsak bo'lardi. Sal bir qorinni g'amini ham o'ylash kerak-ku. Ma, qorni ochgan bo'lsa. Sendan o'zi hech qanaqa naf yo'q. Eski ishlarimizni boshlamasak bo'lmaydi-yo. Nima, yana santexniklik qilmoqchimisan? Qanaqa santexnik? O'zimizning ishlarini aytayapman. Yangi yilda hamma odamlarda, hamma do'konlarda katta-katta pullar bo'ladi, bilasanmi? Ha, hamma pul odamlarning qo'lida bo'ladi. To'g'ri. Odamlarda pul bo'ladi, lekin yangi yil kirguncha. Bayramdan keyin foydasi yo'q. Ho. Menga qara. Yangi yilda millioner bo'lishni xohlasang, mana uning yig'ishtirda o'ringdan turib ketdik. Ey, Tom & Jerry, yur! Ey, kızın, cahaya giganı diye. Mut film, canı dilim. Valalikimde yakış görmen. Мушкетерлер. Do'konni qara. Bera qolsang-chi. Ey, bitta lattaga qarab qopmizmi? Uff, buni qo'y. Katta ishlar kutyapti bizni.
Belki arka eşiden kırar mız ha? Gelelim falan. Bak, merhamet. Rahmet. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hoş hizmet. Nechida yopasizlar bu do'konni? Soat 8 da yopiladi. Bugun bayram. Bahorda yopamiz. Yaxshi, yaxshi. Hamma ketadi, hech kim qolmaydi. Yo'q, hech kim qolmaydi. Ha, ha. Zab ketasiz. Men ham ketaman. Ha, bugun yangi yil. Ha, shunaqa. Qaragin, ana chopadigani bor ekan, ha? Shunda olmaymizmi? Nima shu yomon uflisan? Tosh boshimni urmagan ostona yo'q. Muzlatkichlarni zo'rligini qara. Nimaga yemaylar yuribdi, jinniga o'xshab. Yaxshilab qara. Chek. Qayoqqa chiqaman, ishi yopiq-u. Chek. Kırmagan joyini qara chek. Sizgan. Sana chawaga kakam. Hastilda gapirdi. Olma. Bahar, kiyimini almashtirib chiq. Kanaldan kanalga ovurmagin. Zo'r TV'ga qo'y. Bo'pti. Assalomu alaykum oyijon. Zerk ketdim. Bugun bayram. Qo'shiq aytaylik. O'zini. Mana vaqt ham o'tib, takror yangi yil kirib kelar. Uyimizga tinchlik va baxt omad kulib kelar. Osmonlardan oppoq-oppoq yog'lar qor parchalar. Bizni mamnun aylab endi, bezaladi archalar. Mehmon bo'lib kelar endi, uyimizga qor bobo. Bizni xursand qilar endi, sovg'alari bor bobo. Bizga doim quvonchu baxtiyor bo'lsin qor bobo qor bobo jon qor bobo sovg'alari bor bobo bizga doim quvonchu baxtiyor bo'lsin qor bobo yuraklardan oshib toshib bu bayramni kutamiz qarang endi bir onda yo'q yangi yilga o'tarmiz intizorlik bilan barcha kutar oila davrasida qor bobo Ko'rmoqli bolalarning orzusida mehmon bo'lib kelar endi uyimizga qor bobo bizni xursand qilar endi sovg'alari bor bobo qor bobo jon qor bobo sovg'alari bor bobo bizga doim quvonchu baxtiyor bo'lsin qor bobo qor bobo jon qor bobo sovg'alari bor bobo bizga doim quvonchu Qor bobo. Ha, hop, hop. Ha, olib kelaman. Senga zarim shu. Archa kerak bizga. Kerak, hop dedim, olib kelaman dedim. Eshikni yopgan. Nech kundan bir qor bobo. Bo'ldi, bo'ldi. Bugun yangi yil. Asabmi bizmi? Qor bobo qor qiz topib. Qor bobo qor qiz. Bugun yangi yil kirguncha topib kelsam qutalamanmi shunda? Bo'ldi. Baqirma qo'shnilar eshitadi. Baqirma. Ha, men xolasam olib kelaman, xolamasam yo'q. Jimater, uydagi kim xo'jayim o'zi? Ha, u eshigi yopuq kimga gapiryapsiz?
O'zi biladi, eshikning orqasida eshitib turadi. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Tinchmisizlar? Ha, yaxshi o'tiribmiz, tinchgina. O'zingizlarmi? Zo'r o'tirganga o'xshaysizlar, tinch. Ha, mana eshikni yopib, meni kutib o'tiribdi. Qor bobo qor qiz olib kelanlar deb. Bizda ham shu archa kerakmish. Archa? Ha, yo'limiz bitta ekan shekil, ha? A, yuring, billa olib kelaveramiz qo'shni. Uydan hozir kimdir bozorlik qilgani chiqadi. Lekin bozorlik qilish uchun bilasanmi qanday chiqadi? Ha? Bilaman, kiyinib chiqadi. Sovuq. To'g'ri. Kiyinib chiqadi. Bunaqa sovuqda kim kiymay chiqadi? Lekin qanday chiqadi? Tushunyapsanmi? Kulib chiqadi. He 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 qilib. Axir bayram-ku. Sen kulib chiqasan. Hamyoni to'la pul bilan chiqadi. Kallang ishlaydimi seni? Tushunyapsanmi? Nimaga hamyon to'la pul bilan chiqadi? Voy! Odamlar bozor to'ldirish uchun hamyonini to'ldirib bozorga bozorlikka hamyon to'ldirib o'zi senga nima gapiryapman? Bor. Namuncha asabiylashasan? O'barib. Ana ikkalov kim bo'ldi ekan? Bilmasam. Siz ham chimdi xotiningizga? Yo'q, kerak emas bizga qor bobo qor qiz. Siz bo'lmaydimi? Qaraq kerak emas deys xotinga qarab. Hamdo erkak bo'ling, yo'q deng. Yo'qmish. Bir og'iz aytganiga chiqib ketdingiz mana endi. Qidirib yuramiz endi. O'zingiz nima chiqdingiz? Men har holda qor bobo bilan qor qiz qidirgan chiqqanim yo'q. Nima qidirgani chiqdingiz? Archa? O'sha xotiningiz aytgan-da, to'g'rimi? Ha, yo'q, ha? Nima, ha, yo'q. Menchi xotinimdan qo'rqmayman, hurmat qilaman. Hop, top tikdik. Qanaqa olib kelamiz bu yoqqa? Ko'ndiramiz. Ularni ko'ndirish uchun yetarli boylik bor menda. Wow! Qayoqqa ketyapsan? O'shalarni oldiga? E, ortidan boramiz. Qor bobani kutyapsan, ha? Bilaman. Chapga burildi. Hojam. Hojonim. Archasi yangi yil bab o'tmaydi. Xo'p. Bizga archa yetishmayapti. Archani olib kelinglar. Aden ko'cha chiqib ketdilar-ku archani olib kelgani. Yangi yilgacha ulgurib, albatta olib kelinglar. Keyin maza qilib o'ynab qo'shiq aytamiz. Ura! Oyi? Ha? Siz ham qo'shiq ayta olasizmi? Ya, albatta aytaman. Unda ayting. Aytaman. Sozlarimin kar qilmagin yo'lingda qolmagin dema beparvo emassan bir vaqtdan olgin undan ko'ra yuragingdan so'ra bilaman o'zingcha tan olgin kelmas lekin eslab qolgin bari bekar saxta nigohlaring menga kech o'tmas bari bir menga bo'lasan ya dema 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 yona yona yurma faqat yana yana bitta gapda turma bo'ldi bo'ldi gapni boshqa joyga burma sevasan tu inkor etma dema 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 yona yona yurma faqat yana yana bitta gapda turma bo'ldi bo'ldi gapni boshqa joyga burma sevasan tu inkor etma
Xudo xolasa hozir tez topamiz. Faqat yo'ldan bak to'ldirib olamiz. Nima kerak, yetib qoladi shu. O'chib qolsa-chi hozir, nima qilamiz? Qayoqqa ketyapti bular, ha? Bilmasam. Sumka ham orqa o'rindiqda bo'lsa kerak-o. Shuni qarash kerak. To'g'ri aytasan. Yarim yo'lda o'chib qolgandan ko'ra to'ldirib quyib olgan yaxshi. Hozir benzin qidiramizmi, archa qidiramizmi, qorbobo qidiramizmi? Qidirmaymiz, bor benzin. Bilaman. Xo'sh, o yo'lni oxiridan o'ngga qaylsak, o'sha yerda benzin bor. Bayramda ham ishlaydi. Xo'sh, ko'rasiz. Ha, ko'ryapsizmi? Yo'q, qoyil. Aytmadimmi? Hech kim yo'qmi? Kim bor? Kim bor? Ey! İşləyibdim özü? Hiç kim yox mu? Yangi illiyə hiç kim yox mu deyim mən? Kim var? Kim var? Kim var? Hey! Oy. Assalamu alaykum. Kim bu? Aka, yaxshi o'tiribsizmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? U bu narsa kerak emasmi? Men mashinani ichi juda ham issiq ekanda, ertalabdan beri turib sovqatib ketdim. O'tiringlar, isim olamiz o'zimizning mashina, o'tiring. Qanaqasiga sizning mashinangiz bo'ladi? O'zimizda ishlab chiqarilgan-ku. O'tiring o'zimizning mashina. Voy. Nima qilib o'tiribsiz bu yerda? Benzin quyish kerak, benzin. Necha? 31. Bugunmi? 31. Soat 10 dan oshdi. Yo. Necha benzin? 91. Ana anu 91 oling, yo 95 oling. Yo, foydasi yo, ularni olmang. 80 ni oling, 80 ni. Pistolet. Mana shuni o'shani olingda, orqangiz joylangda, keyin anu akoshka qizga qarab, siz undoq qaraydi. Qilsangiz bo'ldi, polni TT to'la degani, polni qo'yib beradi. E, tushing mashinadan. Mashinadan tushing. Bu to'lguncha bitta shunday to'raman men xirga. Yo'q, eshitdinglikchi. Ko'rinadi bitta pari qosh ko'zi ko'zi go'zal asal mahpari uzoqlardan kelar bo'ldi bitta pari qarab qoldi ves mahalla yevropali kim bo'ldi bu atlas ko'ylak oydi bari bitta qarab aqlim oldi mani mani kim bo'ldi bu atlas ko'ylak oydi bari yorma bo'lib Ko'rmaysanmi o'zidan bojalar yasayapti. Aka qalay, ashula zo'rmi? Ha, qoyillar. Gap yo'q, zo'r, zo'r. Bitta gapdi, aka. Hamma san'atkorlar bor-ku, anu zvezdalari. Mana shu zapravkadan chiqqan, aka. Yo'q. Ha, e. Mana hozir yaqinda xulom akam chiqib ketdilar. Ha. Aka, bitta gap. Uyga borganda kenayimga bor-ku. Hamma akoshga qarab hamna qildingiz-ku. Kenayim ovqat sotganlarda kenayimga qarab qilsangiz kosan to'ldirib yuborildi. O'zingiz ham kosan to'ldirib yubordingiz. Bo'pti. Bayramlar bilan. Hammaga salom, yangi yil muborak bo'lsin. Yaxshi.
Лебазар. Ана. Ана. А. Ана. Орол бермаң, орол, назларым яман. Ишқым отыда абда боласыз, эй вадалары чын яр. Дарьё көңлім, дарьё. Shu yerda archa sotadi-yu. Archa? Ha? Voy, siz ishingiz bizanki tashvish-a. O, sizniki yumush, juda og'ir yumush. Bizaniki ish. Bir pasta olib chiqamiz, keyin qorbobongizni qidiramiz. Ha, birinchi qorbobo qidiraylik, keyin archa kelardi-u. Shetda bo'lsa-chi qorbobo, mabodo. To'g'ri, bu yerda qorbobo qorqiz bo'lishi mumkin-a? Albatta. Kallangizga qoyil. O'ting, o'ting, tezroq o'ting. Jonim, bugun boshqachasiz, ochilib ketdim, bo'yanib olib. Rahmat. Balan boshlanadi, kirib kelganingizdan umuman hayron qoldim lekin. Ishingizni qiling, ko'p gapirmang. Bo'yam olib, balan poshnalarini kiyib olib, bunchalar o'zini balan tutadi, sochlarini turmaklab olib, odamlar bir rolda bir marta bayramga tayyorgarlik ko'rganda, san har sahar ertalabdan bo'yanishlaring ularnikidan o'zardak, tagidagi temirada narxib, balandan balan, balanda balan, ko'zlarimda go'zalligi siri, qalamda qalam, qalamda qalam, osmondagi oy Misol tutadi o'zini oyimcha osmondan tushhoy Balanga chiqib oding aytsana buncha Osmondagi oy Misol tutadi o'zini oyimcha osmondan tushhoy Balanga chiqib oding aytsana buncha Go'zalligini uni tan olib, oyog'ini tagidagi pochta, balanda balan, balanda balan. Kalta ko'ylak kiyib olgan ko'rinadi gul, badanda badan, badanda badan. Osmondagi oy, misol tutadi o'zini oyimcha osmondan tushhoy. Balanga chiqib oding aytsana buncha. Osmondagi oy, misol tutadi o'zini oyimcha osmondan tushhoy. Balanga chiqib oding aytsana buncha. Balanda balan, balanda balan.
Tanta koyla kiyib olgan ko'rinadi gul badanda badan badanda badan odamlar bir oydan bir marta bayramga tayyorgarlik ko'rganda san har sahar ertalabdan bo'yanishlaring ularnikidan o'zarday bo'yam bo'yam bo'ya bo'yam olib balam pochnalarini kiyib olib bunchalar o'zini balam tutadi sochlarini turmaklab olib tagidagi devorada dans balanda balan balanda balan ko'zlarimda go'zallik siri qalamda qalam qalamda qalam Voha jamol ishlaring qillaring bilib-bilib qizlarga gap otmasdan. Xo'p bo'ladi, xo'p, xo'jayin. Bizni oldimizda katta-katta ishlar turibdi. Ha, tushunali. Ey, sen bitta narsani o'ylagin. Katta arava turibdi, mana ko'rib yapsan. Sen nima o'ylayapsan? Oy, yo'ldan chiqib qoldi shuni. Kallangni ishlatsang-chi, buni nima keragi bor senga? Sen o'zi bir narsani o'ylaysanmi? Kallani ishlat. Ha, bo'ldi. Ha, bo'ldi. Shuni gapiryapman deb. Bizlarimiz bo'ladi. Nima? Mana aravam bu. Cheki ham borman deb. Nega aravamni o'g'irlading? Ana, joylashdi. Mana bo'lmasa. Yana ochilib ketdi. Seni jag'inga o'xshaydi, ochilaveradi. Ana, o'tiramiz endi ketdik. Eşikini yap! Aydın mı? Eşik hem cahil yok şeydi. Açıladı, yapıladı, timliydi. Haydi sen çek. Orkaya kara! Orkaya doktor karıydı, kelleyin bu ama. Aç varayım, aç varayım. Ana! Hoş. Kor baba, kor kızı yolu yaman buldu de. Aya bile Joyce, aya bile. Erçi alışıp dağılıptılar. Teminden ey. Ey! Teminden ey. Seyene hoşa eski kılığını başla değil mi diyemem? Nima qilig'im boshlabman? Yana do'konga kirib, mahsulotlarning idishini chochib, ichidagilarni ichinga tiqdingmi? Ha, bu meni belgim. Hamma o'g'rilarni o'zini belgisi bo'ladi. Ana, shunaqa. U bo'ldi. Ketdikmi uyiga? Qaysi uyiga ketasiz? O'sha, manikiga. Ha, o'zingiz ishingiz bitti bo'ldi-da endi. Qor bobo qor qiz nima bo'ladi? Ha, voy, hali uni topish kerak. Bekatga haydi qor bobo qor qizga shimoliy qutbgami? Shimoliy vokzalga haydi. U yerda ham bo'ladimi? Ha. Bo'l. Shimoliy qutbmish. He. Oo, havoni qarang, havoni. Qarang. Ha? Ha, tutun chiqib turishini qarang. Ketdikmi? Bo'ldi, ketdik. Ketib nima qilamiz? Iye. Ana qor qizi tozasi turibdi. Qor qiz emas bu, xor qiz. Voy, kiyotdi ana xor qiz. Abba, shunday chiroyli bachalar, qayrak ketibsizlar. Shunday ulug' kunda sadaqa beringlar, bachalar. Uko, shunday baxtingizdan ochaymi? Sizni taxtingizdan ochay. Ko'zingizdan ko'ra do'kon oching. Ko'zingizda bir gap bor, aka. Uyingizda bir gap bor. Shunday Toretiz do'konchiga yaxshi fol ochganda ko'ra. Akame. Bunday gaplarni gapirmang siz. Qattan qaylov. Ko'zingizda bir problema bor xay. Men sizga shu problemani aytaman xay. Yoping oynani. Men sizga ashu narsani hal qilib beraman xay. Qattan paydo bo'ldi. Men sizga shu. Qoshingni sani. Bari. Qo'rqmang akalar. Man bilaman, qayrab boribsizlar, qayrab ketibsizlar, man bilaman-ku. Mana bundan cho'ssanglar, men sizlarga aytaman, hay. Qattan bilasiz, bizga nima kerakligini? Qo'ysiz. Bay, bay, bay. Nima gap bilmasakami? Shuna chiroyli yigitlarga qo'r bobo bilan qo'r qiz kerakmi, oxe? Kerak, kerak, kerak. A bo'ldi-da. Men sizlarga hozir bitta vizitka beraman. Mana buni ushlang. Siz ham ushlang. Mana shu adresga tel qilasiz, muammongiz hal. Qo'ying, boshlar folga ishonmaymiz biz. Tushin, tushin mashinadan. Hayda. Tavba qildim, jinnimi bu? Hal shoshmay tur senlar. Tush bacham. Ketdik. Servet. Nimaga menga baqirasan, ha? Ha nima? Nima? Boradigan joyingacha bora olmay, baloning teshilgur.
Bar, bar, bar. Ebe, menge bakırasa. Haydi Xose, sizden tezro. Bitti sadaka bir işte bilmeydi nomadla. Lola kızdan manzilini soraş gerek. Yap yok. Oy canine canım girgitten. Oy kız. Bir ah geçe. Oy zita gita bir ah geliyle çe. Kalkın da oy. Voy, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sitoraxon, tuzuvmisiz? Yangi yillaringiz bilan kirib kelyotgan. Eris uydami? Tinchlikmi? Voy, tinchlik. Adozan jo'natib yubordi, archa olib keling deb, hali ham daryo yo'q, kelyotganlari yo'q. Voy, manamchi, bularga qorbobo qorqis topmagunizcha uyga kelmayin deb aytvorganman. Voy, yo'q e. Ey, balki birgadirlar, bir telefon qilib ko'ring. Voy, men siz eringizga qanaqa qilib telefon qilaman? Ha, yo'q-a. Siz o'zingiz eringizga telefon qilib, mana erimni so'ring. Voy, noto'g'ri tushundingiz. Telefonlari uyda qolib ketgan. Bir telefon qilib so'rab ko'ring. Voy, Nilfarxon, men qila olmayman. O'zlari telefon qilsalar so'rashim mumkin. Voy, kuygan qada kelyaptimi? Voy, pirogim. Voy, yengilni yaxshi kutib olinglar, qo'shni. Sizlar ham yaxshi o'tkazib olinglar. Gapini eshitdingizmi? Ha. E xuddi uni aytgani to'g'ri keladigan. Ha. Mashina yoniga kelib, baloniga bir tepib nimamish, baloni teshilsin. Ha, uni aytgani bo'ladigandek. Voy. Voy, voy, ana. Nima ana? Mana, balon teshildi. Men sizga aytdim, o'sha lo'li qiz gapini eslab, baloning teshilgur dedi. Eslayapsizmi? Eslayapsizmi gapini? Sizni deb bo'ldi. Bu mashinada men necha yildan beri yuraman o'zim. Lekin sizni aybingizda bo'ldi mana. Ha, mana aybim bilan sizni tarafingizdan balon teshildi. Endi ustaxona qidirib yuramiz ana. Maydon. Qidirish bilan umrimiz o'tib ketar ekan. Hozir ustaxonaga kiramiz, 10 daqiqada but-butun qilib beradi, hozir ko'rasiz. Qani edi 10 daqiqa bo'lsa. Zap. O'm zap. O. Qorboboga ishonasanmi? Ha, ishonaman. Agar shu ustaxonamizga qorbobo kelib, tili-tiliga yinitsa, nima tilayirding? Endi shu desang, agar qorbobo kelib qolsa nabodo, bizani ustaxonamizga uydilarimni Salimaning uyiga sovchilikka jo'natganman. Shunga rozi bo'lishligini so'ragan bo'lardim. E, sen ham jo'natganmisan? Ha. Oke, mashina ham tayyor bo'ldi. Ey, gapi yo, rahmat ukam. Yaxshi yetib olinglar, yangi yildan yaxshi kutib olinglar. Lekin ovozga qoyil qoldik, ovozga.
qo'shiqchi bo'lsanglar bo'lmaydimi? Nima qilib balon yemab yuribsizlar-sizlar? Shuna gap yo'q qo'shiqqa. Zo'r zo'r. Mantimni oqtashing, balon tepib ketdi, balon. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. O'zimizga qorbobo qidirib chiqqandik. Balonlar teshilib qoldi-da, nima deysizlar? Sizga iltimos, agar qorboboni ham baloni teshilib kelib qolsa, etas, qidirib kelishdi deb aytib qo'yasiz. Bizaga xabarini berasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Xabarni bering, ha? Men nomer bermaymizmi? Pul bermadik-ku, nomerga nima bor? Ha, bo'ldi. Rahmat, uka, rahmat. Hop, hop. Sog' bo'linglar. Bayramlarni yaxshi o'tkazinglar. Ana ikkita usta absus guruhi bo'lyapti. Paytdan foydalandim. Ammo sumkani ustiga mashinani qo'yib qo'yishdi. Yo'q, mashinani ustiga sumkani qo'yib qo'yishgan ekan, sumkani o'vardim. Qani ustingdan endi zar sochaman. Yo'q. Qani, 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 mana, mana. Qani, pul deganida ichida kalit temir tensanglar-ku. Oyo, obyektdan. Mana! Ketdik. Yur, o'tir. Hozir senga ko'rsatib qo'yaman zar sochishni. Xo'sh, qayerda ekan shu folbinning uyi? Qog'oz yozilishi mana shu atrofda. Ana. Mana keldik. Ana. Folbin 3da 7. Qorbobo qorqiz topildi deyvering. Aytganingiz kesin. Ketdik. Ha, mana shu. Shottami aniq polvonni uyi? Chettami dedim. Ha, yozib qo'yilgan-ku folbon 3da 7 dedim. Hop, yuring ko'raylik, qani kim bor? Ey! Lekin boru. G'alati joyli ekan. Qo'rqinchli ekan. Yuri. O'zingiz kirib chiqsangiz bo'lmaydimi? Birga kiramiz, nima deganingiz bu? Qo'rqmanman-da. Qo'rqyaptilarmi? Qarang mana, qarang. Qo'rqinchli joyli ekan. Shu yerdamiki? Men ketdim. Ey, qayoqqa? O'zingiz kiravering. Bu shogirdi bo'lsa kerak. Haligi polvon polvon. Aya. Yur, yur. Namoyon asob dilimda
shu polvonmikan o'zi? Polvonga ham o'xshamayapti. Polvon 3 ta 7 mana shu bo'lsa kerak. 3 ta 7 mi? Ha. 3 ta 7 baribir kuchli bo'lsa kerak-a. Ha. Mayli. Sigara mana bella. Assalomu alaykum. Kelinglar, kelinglar. Men bilaman nima kelganingizlar, olib ketinglar. Qurbaqaga aylantirib qo'ymanglar, ish qiling. Yo'q, e. Shir. Biz bir ish bilan keluvdik. Qaysi sanaga? Bugunga, bugunga, yangi yilga. Birovmi yoki joshurmi? Joshur, shart. Birov, birov. Ha, birovga ham bo'ladi ozgina vaqtga. Ha. Birovga ketdingiz, joshur 5000. To'yxonaga emas, uyga anaqa qorbobo bilan qorqiz kerak. Qorbobo bilan qorqizmi? Ha. Ularni qiyin topish. Qiyin? Qancha qiyin u? Qanchalik qiyin ekan o'sha topish? Qiyinmi? Qimmatmi? Oy, yomon bo'lib ketibman. Nafasim, nafas, nafas. Nafas. Oynani och, oynani. Oynani ochsam havo boradi sizga. Chottagini och. Oching, oching. Kutib charchab ketdim. Bo'ladi, qo'shni, qimmat qor qiz kerak emas. Mashina nafas yetar. Yana, yana nafas, nafas yetishmayapti. Nafasim qisqa. Yana, yana. Yana. Yana bitta bitta bitta. Ha, unaqaga qo'shnimi ham nafas qisqa. Ya, bering qorbobo. O'zingizniki emas-da, ha? Ana. Qorbobo qorqiz, qorbobo. Ha, qorbobo qorqiz. Qorqiz. Qorbobo. Qatta o'sha, qatta. Eting, eting, hoz yana nafasingiz qisqa qolmasin, tezroq eting. Ish qilib borasan. Nakaga hozir. Suv, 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 suv. Suv. Unga. 10 km. To'g'ri yurasan, keyin yana o'ngga yurasan va topasan. O'zi bu pulga 10 ta chapolvon topsa bo'lardi. Mayli, topamizmi ish qilib, aniqmi? 100%. Javob. Bo'ldi. Mayli. Rahmat. Kelib turing, deylik. Nafas qisqasdan. Eshik ochib qovursin-a, nafasingiz ko'p qisar ekan. Nafas ham qolmadi berishga. To'g'ri aytasan. Alo. Ha. Ay, Chorsuvga bor, sen topasan-da. Voy, charchab ketaman sizlardan, ey. Birovlar ko'pey. Ey, alo, qorbobomi? To'xtatgin, qorbobani suhbatini olamiz. Oy, bolaligimni orzu qilaman qorbobo bilan gaplashib. Nima qilasan? To'xtat, gaplash. Va qoch mashinadan, suyanma. Soqol qani qorbobo? Soqol. Soqol qorbobo. Soqol o'tgan kuni o'tirishda edi, o'sha yerda qolib ketdi, soqol. O'zingiz qolib ketdi. Bu qorqiz qani qorqiz? Qorqiz erga berib yubordim, kech to'y bo'ldi. E, baxtli. Qayerda bo'ldi to'y? Registonda, mana bu yerda. Challaray kelasizda bugun erta. Qorbobo. Qorbobo tilaklarni bajaradi deydi. Shu gap rostmi? Endi tilagi bor ukam, tilagi. Nima tilagim bor ukam? Nima tilagi? Shu desangiz. Bizani Italiyaga jo'natmasangiz-chi? Italiyaga. Italiyaga iloji yo'q, bilet qolmadi. Ey, Shvetsariya bankiga jo'natvoring. Shvetsariyaga 1 soat bo'ldi bilet tugaganiga. Menga qara. Kerakmi senga shu? Shosh bitir, hozir boplaymiz. Bizani Fransiyaga jo'natvoring. Fransiyagami? Hozir bilet tugadi, hozir uchib ketadi samolyot, ko'ryapsan? Ona tepada ko'ryapsan, uchyapti. Yo'q-ku samolyot, yo'q-ku. A, bulut ham yo'q, qatta ko'rinasan. Ha, xo'p, qayoqqa jo'nata olasiz? Hop, sanlarga Fransiyaga 20 ta, Shvetsariyaga 10 ta, Rossiyaga 2 ta o'rin bor. Ha, 2 kishilik. Rossiyaga jo'natamiz. Ha? Bo'lmaydi. Ko'ramiz, xo'p. Mazaq ketasan lar avtobusda. Bo'ladi. Biz rozimiz. Bo'ldi, qani? E, oting nima sani? Ha? Oting nimadi? Ma'rif. Ma'rif. Sanoting Sharifmi? G'ayrat deymiz. G'ayratmi? Sharif. Bo'pladingiz. O'zingiz ismingiz. O'zingiz ismingiz. Ma'rifga qorsattor aka. Qorsattor. Qorsattor. Rossiyagami? Ha. Tayyor tur, hushyor bo'lar. Ey, menga qara. Mani sehrim faqat 20 daqiqa bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. 20 daqiqada ulg'ib olishing kerak. Kelishdik, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ladimi? Qara. Chirt bir Yo'q bo'lib qoldik mana, yo'q bo'lib qoldik. Chirt bir chiptar. Az qoz. Ey, qo'lqop yechman mana u. Ey, bir chirt. Hop. Voy to'g'ri qildim. Voy sehr bor ekan. O'zim ham o'tmatga o'tib kelaymi kerak. Bir anchong o'tib kelaycha.
Ay, Rossiya! Rossiya bepoyon bo'lsa! Qo'yilma sana qorni qara qorni. Voy, voy! Qor, qor Rossiya! Jam, jam, jam. Sekir. Hop, nima deysan? Galvars qor bobo bizga 20 daqiqa vaqting bor degan. Shoshilishimiz kerak. Ulgiramiz. Shundaymi? Ulgiramiz. Abizatilla. Ke qor bora o'ynaymiz. Voy. Ay, yor mamata. Shoshma senchi. Hali 2 soat bor ekan, ulgurmaymiz. Ko'p ekan-ku. Vaqtimiz kam. Ha, vaqt deganga. Hozir. Xo'sh. Alancha vaqtimiz bor. Tilla do'konlar ro'yxati. Ay, bo'plapsan. Voy, qara, g'ayrat. Muzqaymoq yemaymizmi? Rossiyaga kelib muzqaymoq yemasdan ketamizmi? Yur. Yekkala ishlaydimi? Sovuqda muzqaymoqqa balo bormi? Yur. Ha, o'zbeklar issiqda issiq choy ichadi-yu. G'ayrat. Hali qara. Xuddi bizani o'rdaga o'xshar ekan anhorga. Ey, ko'milmaymiz ba, ha? Eslatib bo'lardi deb. Sleigh bells in the snow. The snow. But in night I am dreaming. Oh. Bu yerda kattaroq bir do'konni topishimiz kerak, tushunding? Lekin men ustani yaxshi bilmayman. Men yaxshi bilaman. Siz ustani yaxshi bilasiz. Yo'q, sen ruschani yaxshi bilmasligini men yaxshi bilaman. Hey. Ana uzumrashadan so'rasak, bizga yordam berar. Do'kon qayerdaligini aytib beradi. Faqat chey, yoniga borganda men gapiraman, tushunding? Sen jim turasan. Hopma. Kulib. Malchak. Hey. Здравствуйте. О, здравствуй. Ты мне скажи, это, где здесь большой магазин? Вам что, нужен гипермаркет? А, да, да. Эй. Сначала купите мне робота. Чё? Чё? Робот. Робот, дейді? Робот? Қайырдан білемен, робот депті. А, вот это робот, да? Вот тебе робот, Зумраша. Қайырдан магазин, подарите лимонад. Сначала прямо и направо. Направо. Прямо, потом направо, прямо, да? Прямо, потом направо. Рахмат. Пока. С Новым годом. Спасибо, мальчик. Он енді саламат. С Новым годом. Дяденька, прямо и направо. Баре, вот это шумит. Ой-ой-ой. Дайым шынақа қоуын шырып ерасан, тұр. Қоуын шырып ерген, арқамдан шүтім. Оры келдім сәнді. Ой-ой. Тұр, өзен іші. Сәңге мәнді. Әне. Кәнкі үші. Кәлі бағамы. Oyağı yine teyge karasayın bu miydi mi? Kelle var, oyağım var. Teyge karasamam bu nedir? Yıkılsam ya! Kelle var mı? Oyağı yine teyge karasayın bu miydi mi? Kaleyim ola da kan. Dur, dur. Yıraka! Kolehini ber. Dokan mısın dokan? Ananıma değilsen. Kaleyim Arap. Yoqdi mi? Chiroyli do'kon ekan-a. Chiroyli do'kon. 22.50 bo'pti-yu. Chiroyli raqam-a? Qanaqa chiroyli raqam, kalla bormi? 8 daqiqa vaqtimiz qopti, tezlashish kerak. Yur. Xo'p, xo'p. Yana kalla imomi deysan. Sanga ha deb turgan kalla bobi sallami? G'ayrat. Nima olding? Ha? Ya o'zim ana baliq qaraman. Baliq oladimi? Hey, o'zing hech narsa olmagansan, yana menga gapirasan. Hey. Qalay? Bir kattaroq yuk mashina olmabsiz-da, ha? Menga bo'laveradi. Nima qildi? Hey. I. Vaqt bo'pti, chop. Sakra. Ay! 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 Ye! Salam! Arab!
Assalomu alaykum. Harri Potter. Aslida berilgan vaqtdan unumli foydalanmadinglar-ku. Nima bo'ldi bu yoqqa? Ha? Yangi yil bilan. Sog' bo'ling. Shoh, hayda. Ay, boshim. Ay. Qorbob. 10 kilometr 10 ga. 10 kilometr 4 ga. Yaqinlashib qoldik. Ana ovana u shekil. Bo'ldi, mana, bo'ldi. Ana. Folbin 3'te 7. Nafasim qisib ketyapti. Nafas qisadi shuncha pul to'laganingizdan keyin. Shumi topgan folbiniz? Yana lo'liga ishonamanmish. O'zingizga ishonib yuring degan. Balki to'g'ri aytgandir, balki yo'lni narigi betidagi uyi aytgandir. Balkim. Shuqarilik mana shu atrofda bo'lish kerak. Chunki 10 kilometr degani faqat 10 taraf degani emas. Qolda shirin munosabat baqir chaqirdan boshqasi yo'q. Yo'q, yo'q. Yana kelish olmay qoldikmi bir vaqt? Ayugraman yelaman qaragini. Feeling men uchun ortiqroq. Xohlamayman. Xohlamayman. Bunday munosabat bo'lishini istamayman. Qani odamsan o'zi? Shunda boraman, 1 soatda kelaman. Yo'q, xo'p, siz bir oyda bir marta, bir yilda bir marta kutamiz-ku. Men bitta o'zim shoppayib kutib o'tirmayman-ku. 1 soatda kelaman deyapman. Yo'q, bilaman siz 1 soatingiz qanaqaligini. Kutmaysiz. Shunaqa ham odam bo'ladimi? Shu yerda qorbobo qor qiz bor ekan. Borib kelaman. Qolib ketdi, aniq bor shu yerda. Qorbobo qor qiz bor, men bilaman-ku. Xo'p, bitta janjal bor. Ketaman. Yo'q, ketmaysiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kim bular? Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelinglar. Shovqinni eshitib kiruvdik. Qor bobo qor qiz qidirib keluvdik. Shunga sizlarda yo'qmi, Abodo? Yo'q. Au, yoningizdagi zar taqvogan qor qizga o'xshayotganlar. Ay, yo'q, keliningiz bo'ladi. Endi nima deyapsiz? Ay, qor kelinmi? Qanaqa qor kelin? Mayli, baxtli bo'linglar. Ana, ko'rdingizmi mana shunaqa? Menga qara. Yo'q. Bo'ldi, 1 soat bilaman siz qaraqa. Yo'q dedim-ku, yo'q. Ikkita yigit bilan o'tiring. Yo'q, topamiz boshqa yerda. A, bo'pti, ovqatingni siz. Qorong'ib ketdi. Archani qarang, chiroyliligini. Archam, sen archa. Bolalar xursandligini qarang. Ey, suvmi? Qor yog'oradimi deyman, a? Ha, qor yog'ishi aniq. Suvini qarang. Yaxlatyapti. Bizani qorlaji mana shu. Artistlarga o'xshaydi, ashulachilarga. Nega? Bir ro'g'a keladi, keyin yo'qdi, bo'lib ketadi. Yangi yil kirishiga ham ozgina vaqt qoldi. Ha, ozgina qoldi. Archani esatib qo'yib, yangi yil kutamiz. Siz-ku archa topdingiz, manchi. Bolalarim uyda qorbobo qorqiz kutib o'tiribdi. Xo'p, topaylik unda, topaylik. Dispetcherga qilaylik, nasa qilib topaylik. Kimga? Dispetcherga. Dispetcher qayerdan topadi? Aytadi dispetcher aptekadanmi, bu supermarketmi, bamta do'konmi, o'zi rostdan ham qatta bo'ladi u qorbobo qor qiz. Qattan bilaman. Mana dispetcherga qiling, qilaman dedingizmi? Qiling telefon. Tering raqamni dispetcher, tering. Hey. Tushdimi, oldimi? Hisobingiz o'chibdi. Voy,
Vay, paynetga kirishim esda yo'q, bugun bayram. Rosa omadli odamsiz-da o'zi. Yuring, paynet topinglar. Tezroq haydingiz faqat. Menga qo'yaman. Qanday go'zal bu odam, bir qara. Eski tanishlar-ku. Qarama, bilib qoladi. Paynetchilar otdimi? Aha. O'zimning nomerimga 20 ming tashib yuboring. Xo'p. Rahmat. Paynet, ana. Bor ekanmi? Ha, shunda kirib to'lab chiqaman, kutib turasman. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Hey! Ha, sumkani tashlab keting. Qarab ko'tarib yurasiz. Hop, mana. Aha. Ko'rdingmi? Birinchi ahvol tushdi. Ishga kirishamiz, g'ayrat. Hozir borasan. Qara, ketdik. Voy. Gap yo'q. Gap yo'q lekin, zo'r. Qo'shiqqa gap yo'q lekin. Yorvordingiz, to'g'ris. Assalomu alaykum. Gulob chiqardim-ku, hozir qishda, to'g'ris. Gul topish ham qiyin. O'shanga uzra. Paynet ishlayaptimi? Ha, ishlayapti. Qaysi kompaniya? Ka. Bravo. Gap bo'lishi mumkin emas. Ha? Qarang. Sizga gap bo'lishi mumkin-da? Siz nima qo'zib etdi? Qizni tomosha ashulay eshitdim maza qilib men ham. Mashinada kim bor? Men bor edim yaqinda. Ana sumka.
ehtiyot bo'l. Ana, mana sumka. Qanday go'zal. Mashina ustalarining anjomlari chiqmaydi. Eslatmaga. Apruz guruhi. Bo'ldi, och tezroq. Hozir mana. Kala to. Kala shlamaganimga qancha bo'lgan ekan? O'zi qachon kelib tushgansa, har doim qulupni buzib kirardi-ku. Tushundim. Demak, ular bu suratni ko'rsatib, qorbobo bilan qorqizni aniq olib kelishmoqchi bo'lishgan. Ishlachi. Biz bo'lsa bu sumkada qimmatbaho narsa bor deb rosa harakat qilibmiz. Marib bilasanmi? Meni tushunishimcha, sumkada qimmatbaho narsa emas. Bebaho narsa turgan ekan. Nima degani u? Mana buni qara. Dunyoda bundan-da qimmat narsa bormi aytgin menga? Biz shuncha yil yashab, oila nimaligini, farzand qanaqa shirinligini bilmagan ekanmiz. Ma'rif, menga bitta fikr keldi. Yur. Nima? Tur, tur. Qanaqa fikr? Yur. Faqat suratga tushamiz demagin. Men yaxshi chiqmayman. Ketdik. Qalay? Jiddiyroq bo'l. Uy qadirdon uy. Ana, kevaldik mana. Adam keldilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zim o'ynar. Voy, ona qizimni qaraylar. Assalomu alaykum adajon. Nima o'pkelisiz aba? Zo'r sovg'a olib kelganman. Qani-qani kelinglar, kelinglar. Ana! Ana! Archani qaranglar, mana, mana. Archa! Ketdi uyga. Ketdi uyga, yasotamiz. Bizda shunaqa, erkak kishi va'dasini ustidan chiqish kerak, ha? Ha? Yangi yillar bilan qo'shni uyga kiramiz, sovda turmang yaxlab. Ana, bollarim ketdi qorbobo. Qani, qani, qani. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi. Qani, qani. Qorbobo, qani qorbobo? Keladi qorbobo, keladi. Yes! Qorbobo keladi, qorbobo keladi. Vaqti bo'lsa keladi.
Oye, kelin qorbobo kelar ekan hozir. Zerikyapsizlarmi? An. Wow! Shuncha narsani kim olib keldi, Sitor? Le bazar, internetdan buyurtma beras, bir soatga qoldirmasan olib kelib berishadi. Le bazar? Otang bozor, onang bozorni eshitganman. Le bazarni eshitmadim lekin. Boringmi? Hosilni ko'rib turinglar, men eshikka qaray. Assalomu alaykum, qalay bo'yapti bayram, qalay? Tinchlikmi qo'shni? Qorbobo keluvdi uyga. Qalpog'ini yutib oldim. Yo'q, ha? Keldimi sizlarnikiga? Chaqiring bizlarnikiga ham. Iloji yo'q, ketdi. Birovlari ko'p ekan. Nima, nima qildi endi? Nima chiqdingiz xos? Yangi yil bilan tabriklab, nima mumkin emasmi? Chiqinglar bizlarnikiga ham. Olinglar. Nega men joyimga o'tirib olding? Suringlar. Asabimga tegasanlar hamma. Ana. Voy, yana kim bo'ldi? Yana yon qo'shni. A bor, och och bor. Hozir ochsa-nu qo'shni ishlayib turgan bo'ladi, galvarsga o'xshab. Bolakayni qo'rqitorma, salomlash. Salom, bolakay. Yangi yillaring muborak bo'lsin. Salom, bolakay. Yangi yillaring bilan. Tabriklaymiz. Qorbobani kutyatuvmiding? Qor qizi kutyapti deymi? Ha, kim aka? Qorbobo kim kutyapti kerak? Ketdik. Kelinglar, kiringlar, nima qilib sulayapti? Assalomu alaykum. Aliya, uzoq o'rmandan keldik. Keling, keling, keling. O'tiringlar, kelinglar. Endi bu keladi deb ketdi qorbobo bilan o'tiramiz. Qayoqqa? Shu yoqqami? Sizlarga haliga sovg'alar bilan kelganmiz. Kelganmiz. Olib kelganmiz. Ha, qari qiz. Qari qiz emas, qor qiz. Xo'p. Mana bu sizga. Ha, yoqdimi? Qo'y. Mana bu sizga. Asal qiz, asal qiz. Bu kimga? Oyisiga bera qoling. A, oyisiga. Sizga ekan. Bizga yo'q sovg'a, yo'q sovg'a. Bitta kap bersa ham mayli deydi. Sizga ham bor. Bor. Mana. Voy adasi biz. Ha, biz. Bizaku. Endi voy! Xos qo'yib kelayman buni. Qo'p qo'y, qo'p qo'y. Ana sizlarga sovg'a. Endi ko'rasizlar. Sovg'ani ochib ko'rdingizmi? O'tiring. Kelganinglar yaxshi bo'ldi. Endi mehmon bo'lib ketasizlar deb bir. Onasi 4 top kelasiz. O'q tirkamiz. To'rt yaxshi narsa. Keliniz yangi yil tortini tayyorlagan. Shundan bir bahramand bo'lamiz, ha? Qana, qana, qana. To'g'ri, to'g'ri. Qana, qaling. Oling, qo'rqiz. Ana, keling. Endi tortni yangi yil kirishiga ozgina vaqt qoldi. Ha, ha. Shamini yoqib qo'yish kerak. Albatta. Hop. Ana, sehrli qizda. Qorbobo, chiroq o'chiringlik, shag'am zo'r ko'rinadi. Men o'chiraman, chiroq. O'chirasmi? Ana, hoz chiroq ochadi. Vasham yoqamiz. Xo'p. Marhamat. 1 2 3 Hoy. Ana sizlarga zo'r yangi yil.